هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Nisa tefsiri 75. ayetin başlayıp okuyumuz inşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diqqətinizə İbn Kəsir rahimehullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Nisa suresi 75. ayetin başlayıp okuyumuz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ey müminler, sizlarga nim bo'ldi ki Allah'ın yolunda cihat kılmaysizlar ve dua kılıp ey Rabbimiz bu ahalisi zalim şehirden bizni çıkargın, öz dergahından bizge bir igidarçılık kılgıçını müyesser kıl, öz dergahından bizge bir medetkarını müyesser kıl deydiğen aciz erler, aciz ayallar ve balılarını kutkuzuş için cihat kılmaysizlar. Müminler Allah'ın yolunda cihat kılıdı. Kafirler şeytanın yolunda uruş kılıdı. Şeytanın dostları bilen uruş kılınlar. Sizler ulanı yenisizler. Şeytanın tedbiri hakikaten acizdir. Acizlerini kutkuzuş için uruş kılışka rağbetlendiriş doğrusudur. Allah Teala mümin bendilerini özünün yolunda cihat kılışka Mekke'de turuştan bizar bulup ketken erler, ayollar ve küçük ballar, yani Mekke'deki acizlerini kutkuzuş için terişka rağbetlendirip mındaktaydı. Ey müminler, sizlerge nim buldu ki Allah'ın yolunda cihat kılmaysizlar ve dua kılıp ey Rabbimiz bu ahalisi zalim şehirden bizni çıkargın, öz dergahından bizge bir igidarçılık kılgıçını müyesser kıl, öz dergahından bizge bir medetkarını müyesser kıl deydiğen aciz erler, aciz ayollar ve balalarını kutkuzuş için cihat kılmaysizlar. İmam Bukhari İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet kılıdı. Men ve anam Mekke'deki acizlarının içinde idik. Andın Allah Teala mundaq dedi. Müminler Allah'ın yolunda cihat kılıdı. Kafirler şeytanın yolunda uruş kılıdı. Andın Allah müminlerini özünün düşmanları bilen uruş kılışka rağbetlendirip mundaq dedi. Şeytanın dostları bilen uruş kılınlar. Sizler ulanı yenisizler. Şeytanın tedbiri hakikaten acizdir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ulağa yani Mekke'de turup uruşni talep kılganlarga uruştun kolunlarını yığınlar, namaz okunlar, zakat berinlar digen kişilerini görmedin mi? Yani uladın aceplenmemsen, ulağa cihad perz kılıngan çağda ulağının arasındaki bir türküm kişiler düşmenden goya Allah'ın azabından korkandek, belki onundan mı beterrek korkudu. Ula ölümden korkup Rabbimiz bizge nim üçün cihad farz kıldın, nim üçün bizni uzak kalmay keladigan ecelgiçe tahir kılmadın, yani ecelimiz yetkiçe tahir kılsan urushda öldürülmesek bolmaz mıydı dedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aytqin ki dünyanın menfaati azdır. Yani dünyanın nimeti panidir. Allah'tan korkan ve onun emrini tutkanlar için ahiret yaxşıdır. Sizlerge kılçılık zulüm kılınmaydı. Yani kılgan emelinlarının savabı kemeytilmeydi. Qayerda bolmanglar, ecel kelgende ölüm sizlerini tapıdı. Sizler müstehkem qal'alarda bolgan taqdirdimu, eğer ula yani münafıklar birer yaxşılıkka erişse bu Allah'tan boldu deydi. Eğer ula birer ziyan zahmetke uçursa bu senden yani senin dinine kirgenlikimizden boldu deydi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu ahmaklarga aytqin ki yaxşılık ve yamanlıkның hammasi Allah tarafıdandır. Yani
hammasini Alloh yaratgandir. Bu qavmga nima bo'ldiki, ular hech bir so'zni, ya'ni hamma shayning Allohning taqdiri bilan bo'ladiganligini tushunmaydi. Ey inson, sana yetgan yaxshilik marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, seni biz bütün insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Sening payg'ambarligingga shahidlikqa Alloh yetarlikdir. Urushning kechikib farz qilinishi qilinishini yaxshi ko'radigan kishiga malomat qilish to'g'risida. Mu'minlar islomning dastlabki mezgilida Makkadagi chog'larda namoz o'qishga, o'z ichidagi fikrlarga tasalli berish uchun mal mulki zakat berish o'lchimiga yetmagan bo'lsa-mu, zakat berishga, mushriklarni ular bilan urush qilmay kechirib etishga va ma'lum vaqtgacha ularning aziyatlariga bardoshlik berishga buyurilgan edi. Ular islomga kirganligi uchun kofirlar tarafidan ko'ydiriladi. Ular dushmanlar bilan urush qilib, dillariga qanoat tepish uchun urush qilish buyurilishini yaxshi ko'radi. Nurg'unlagan sabablar tufaylidan ular u chaqda urush qilishga buyurilmagan edi. Buning sabablaridan birinchisi ularning sonining dushmanlarning soniga qaraganda oz bo'lishi. Ikkinchisi, ular haram shahri zaminidagi joylarning eng ulug'i bo'lgan o'zlarining Makka shahrida bo'lganligi edi. Shunga dastlabida Makkada urush qilishga buyruq tushirish ularga loyiq emas edi. Shunga ular Madinaga hijrat qilib, yashaydigan shahar va yordamchilar hozirlangandan keyin urush qilishga buyurildi. Ular urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rgani bilan urushga rostlanib buyurilganda ulardan ba'zisi yenib oldi. Ya'ni urush qilmadi. Dushmanlar bilan yuzma-yuz turib urush qilishdan qo'rqdi. Ular qo'rqib mundaq dedi. Ular o'limdan qo'rqib, Rabbimiz bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ya'ni nima uchun urush qilishning farz bo'lishini boshqa vaqtga kechiktirib etmading? Chunki uningda qon to'kish, bolalarni yetim qilish va ayollarni tul qoldirishga o'xshash ishlar bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning Munu oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Mu'minlar jihadni talab qilish yuzidan nemishqa jihad amr qilingan biror sura nozil qilinmadi deydi. Jihad zikri qilingan aniq sura nozil qilinganda dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlarning sana o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarovatganligini ko'rsan. İbn Abu Hatem İbn Abbas radıyallahu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu va uning hamrohlari Makkadagi chaqda payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, ey Allohning payg'ambari, biz mushrik chig'imizda aziz edik. Iymon etganda bo'lsa xor bo'lib qoldik dedi. Payg'ambar alayhissalom, haqiqatan men kechirishga buyurildim. Sizlar kishilar bilan, ya'ni dushmanlar bilan urush qilmanglar dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom Madinaga yetkazgandan keyin Alloh taolo uni urush qilishga buyurdi. Lekin Abdurrahman va ularning hamrohlari urush qilishdan o'zlarini tatdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga urushdan qo'linglarni yig'inglar, namoz o'qinglar, zakat beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan? Bularga jihad farz qilingan chaqda ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdanmi battarroq qo'rqidi.
Ular ölümden qo'rqib, Rabbimiz bizga nima uchun jihodni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetkicha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Ya'ni taqvodor kishining oxiratiki uning dunyoligidan yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amalinglarning savobi kemaytilmaydi. Ya'ni sizlarning amalinglardan kemaytilib sizlarga qilchi zulm qilinmaydi. Balki sizlar uning mukofotini to'liq olasizlar. Bu ularni dunyoga berilmaslikka undab oxiratga va jihad qilishga qiziqtirishdir. Ölümden qechib qutulg'il bo'lmaydiganlik to'g'risida. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda ölüm sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi? Ya'ni sizlar cho'qim o'lisizlar. Ölümden hech kim qechib qutula olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Zaminning ostidagi hamma yo'qoladi. Har bir jon egisi ölümning ta'mini tetig'ichidir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatqizmadik. Mangu yashatqinimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mangu yashamdi. Bundaq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'lidi. Ya'ni shaksiz hamma kishi o'lidi. U mayli jihad qilsin yoki jihad qilmasin, hech qanday narsa uni qutuldira olmaydi. Chunki har bir kishining bekitilib ketgan ajali bordir. Ajal qachon to'shsa, shu chaqda cho'qim o'ladi. Xolid ibn Valid sakratga tushgan vaqtida bu vaqtda mundaq degan edi. Albatta men faloni urushlarga qatnashdim. Mening tenimdagi har bir parcha ustixonimda nayzining yoki o'qyaning izi bor. Emdilikda men ko'pamning ustida sakratda yotaman. Qo'rqinchoqlarning ko'zlariga qo'rqqanlikdan uyqu kelmasin. Munofiqlarning payg'ambar alayhissalomdan yomon pol elish to'g'risida. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, ya'ni munofiqlarga mo'lchilik, meva, ziroat ve balık qatorliq rizq berilsa, bu İbn Abbas radıyallahu anhuma, Abu Aliye ve Suddi qatorliqlarning so'zining ma'nosidir. Ular bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchirsa, ya'ni Abu Aliye ve Suddi qatorliqlar deganga o'xshash, ularga qo'rqoqchilik, meva ve ziraatlarning kamlab ketishi yoki bolalarning o'lib qolishi yoki shuningga o'xshash bir musibat yetsa, ular bu sendin, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ya'ni bu sening tarafingdan, bizning sana ergashganligimiz ve sening diningga bo'ysunganligimizning sababidandir. Alloh taolo bu vaqtda Firavunning odamlaridan hikoya qilib bundaq deydi. Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningdan haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa ve uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumliqidan keldi deydi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan ya'ni turaqsiz holda ibodat qiladi. Shuningga o'xshash islomni yomon ko'rib, ko'rinishda islomga kirgan munofiqlarmi shundoq deydi. Ularga bir yomonlik yetsa, ular uni o'zlarining payg'ambar alayhisalomga ergashganligidan ko'radi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Aytganki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Alloh taolaning o'rinlashtirishi yaxshi, yomon
Mu'min, kafirning hammasiga o'rtaqdir. Alloh taolaning o'rlashtirishi yaxshi yomon, mu'min, kafirning hammasiga o'xshashdir. Alloh taolo so'zni payg'ambar alayhissalomga qaratib mundaq deydi. Sana yetgan yaxshilik marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Buningdan hamma insonlar ko'z tutilgandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Sizlarga, ya'ni jininglar yoki melinglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Alloh nurg'un gunohinglarni afv qiladi. Afv qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutulmas edinglar. Suddi, Hasan Basri, İbn Jurayj va Ibn Zayd qatorliqlar o'zingdandir degan oyat, ya'ni sening gunohingning sababi bilandir deganlik bo'ladi dedi. Qatada mundaq deydi. O'zingdandir degan, ey odamning bolasi, sening gunohingning sababi bilan seni azoblash uchundir deganlik bo'ladi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, seni biz bütün insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni sen insonlarga Alloh taolaning shariatini, Alloh yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan, Alloh yomon ko'radigan va qilishga yo'l qo'ymaydigan ishlarni yetkazsan. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo sening payg'ambar ekanligingga guvohchidir. Sen ularga yetkizgan ishlarni bilgichidir. Bo'yin tavliq va kufrlik qilib haqiqatni qabul qilmaganlarni bilgichidir. Kimiki payg'ambarga itoat qiladigan, u Allohga itoat qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambar Allohning amrini yetkazadi. Kimiki ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, senden yüz o'riydikan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Ular, ya'ni munofiqlar, amringa itoat qildik deydi. Sening yiningdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartib etadi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Alloh ularning o'zgartganlarini xotirlab turdi. Ya'ni farishtalarni ularning amallarini yozishga buyurdi. Sen ulardan yüz o'rigin, ya'ni kechirgin. Allohga tavakkul qilgan, tavakkul qilg'ichiga Allohning homiligi yetarlikdir. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganlik Alloh taolaga bo'ysunganlik bo'ladiganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalom to'g'risida mundaq xabar berdi. Uningga bo'ysungan odam haqiqatan Alloh taolaga bo'ysungan bo'ladi. Uningga osiylik qilgan odam haqiqatan Alloh taolaga osiylik qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambar o'z nafsi xohishi bo'yicha so'zlamaydi. U faqat uningga tushirilgan vahiyni so'zlaydi. Ibn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimiki menga bo'ysunsa, u jazman Allohga bo'ysungan bo'ladi. Kimiki menga osiylik qilsa, u jazman Allohga osiylik qilgan bo'ladi. Kimiki boshliqqa bo'ysunsa, ya'ni musulmonlarning ichidan bo'lgan islom dinining qonunlari bilan hukm qiladigan boshliqqa bo'ysunsa, u jazman menga bo'ysungan bo'ladi. Kimiki boshliqqa osiylik qilsa, u jazman menga osiylik qilgan bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Kimki ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, senden yüz o'riydikan, bilginki biz seni ularga kuzatkichi, biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Ya'ni sening vazifang faqat mening buyruqlarimni yetkazish.
Kimiki sana ergeçse baxt saadetki erişidi ve dozaqdan qutulup qalıdı. Sana ecir yazılıdı. Kimiki senden yüz öğürse dünya ve ahirette ziyan tatıdı. Sana onun yaman əməlidən heç qandıqı yazılmaydı. İmam Müslim bu vaqtda Peygamber Aleyhisselam'ın mundaq deganligini rivayet qiladi. Kimiki Allah ve onun peygamberiga boysunsa cezmen to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kimiki Allah ve onun peygamberiga osiylik qilsa, sheksiz u o'ziga ziyon keltirgan bo'ladi. Munofiqlarning ahmoqligini bayon qilish to'g'risida Allah Teala munofiqlarning qilmishlaridan xabar berib mundaq deydi. Ular, ya'ni munofiqlar amringa itoat qildik deydi. Ya'ni ular Peygamber Aleyhisselam'a qo'shilganligini va bo'ysunganligini oshkorlaydi. Senin yiningdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartib aytadi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Oyatning ma'nosi Allah Teala ularning o'zaro yoshirgan narsasini, ya'ni ularning Peygamber Aleyhisselam'a bo'ysunganligini ve qo'shilganligini izhor qilgan bo'lsa-mu, ammo payg'ambarga qarshilik va osiylik qilishga kechida o'zaro birlik kelganligini biladiganligini, ularning shu qilmishlari uchun ularni jazolaydiganligini xabar berish bilan ularga tahdid silishdir. Allah Teala bu vaqtda, ya'ni ularning bo'ysunganligini izhor qilib qo'yib, keyin onunğa qarshilik qiladiganligi to'g'risida mundaq deydi. Munofiqlar Allohga va payg'ambarga iymon etdik va itoat qildik deyishidi. Ondan ulardan bir jamoa shuningdan, ya'ni iymonni da'vo qilgandan keyin shariat hukmidan yuz o'riydi. Ular haqiqatan mu'min emas. Sen ulardan yüz öğrigin, yani keçirgin. Yani ulağa ağır besiqlik bilen muamele kılgın. Ulağını cazalamagan. Ulağının işlerini kişilerge aşkarlamagın. Ve yine ulağdan korkup ketmegin. Allah'a tevekkül kılgın. Tevekkül kılgıçıga Allah'ın hamiliki yeterliktir. Elhamdülillah. Allah şükürler olsun. Yukarıda Sure Nisa tefsirinden 81. ayet-i anıldığınlar. Ahirini keyin qitimliq o'qishimizda davomlashtiramiz inşallah. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.